Aka nima ish qilish kerak? Shu uyga bir tandir qurish kerak edi-da. Tandir nima bo'pti? Tualetda yorib bizni. Yana aytadi. Aka ustani berisini topdingiz. Bo'ldi, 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 o'tiringlar, давай ketdik. Mana men boraman, men boraman. Men boraman. Manchi, manchi. Sen borasan, sen borasan. Xullas, mana shu tandirni sherigindagi o'rnatish kerak. Bo'ldi, quramiz. O'zbekcha quraylikmi, Yevropoyski quraylikmi? Yevropoyski zo'r bo'lsa kerak. Ha, Yevropoyski zo'r chiqadi, Nesonga qurganmiz. Asal qizim, ustaka keldi. Ustaka keldi uyga. Sherigim bolajonda qizchangizmi? Ha, qizim. Voy, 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 mama, mama. Qo'lingdagi tashlab bola yig'layapti. Mana, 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 mana. Bolg'ani tashlab bola yig'layapti deyapman. Qizim, Patpanak bolani tashlading, bolg'ani emas. O'zi aytingki, bolani tashlab bolg'a qo'rqyapti deding. Ming bo'lsa, endi bola katta bo'ladi-da, shunday yiqilib yiqilib. Mana usta. Miyangni qatorga. Nima u? Hech. Xom g'isht olib kelibsan, kisadi, pishgan g'isht olib kel. Necha yil gustalarimiz uka? Ha, pishgan g'ishtmi hozir? Ustani bo'risini kuttiryapti-da bu Kante. Qayerda qoldi bu ha endi? Nima qilyapsan, Sadri? G'isht pishiryapti. Ey, san mani dardim. Sani deb 100 yilga qaradim. Kepka. Shashlikmi bu sanga pishirasan? Sadri, hali zo'r bo'lib ketsam o'zim seni tortib yuraman. Lekin sen ja unaqa tormoz bo'lmagin. Nima tandirni ichiga kirib olding? Ichini shuvayotgandimda. Ichiga kirib shuvaydimi, jinni? Qanday chiqasan endi? Nimaga kirasan ichiga, ha? Tupoy. Ta, og'riyapti mana. Ustani bo'risi shunaqa qiladimi? Aylantir qani, aylantir. Bitta aylantir qani. Qanday aylanasan? Sinadi tandir, sindi. Mana chiqdim-ku zato. Sindi tandir. Zato chiqdim-ku, zato chiqdim-ku, jo'ra. Skochla. Qanday skoch? Bilmayman, svarka qilasanmi, skochlaysanmi, tandir joyiga qo'y. Nima bu? Ha, o'zi Yevropoyski bo'lsin dediz-ku. gaz balon nimaga? Ha, ichida o'tin, tapi-papi yoqmaysizda, shu gaz balonni yoqqansiz ichi qiziydi. Innovatsiya. Lekin rostdan ham ustani bo'risi ekansizda. Hech kimda ko'rmaganman bunaqa tandir. Bir yoqib ko'ray, ha? To'xtang, to'xtang, yoqmasdan turing. Bir sal chetroq o'tib turaylik. Ha, ha. Endi yoqavering, yoqavering. Yo, bismillah. Yo. Tandir jalka ketdi-da. Sadri, hozir qochmasak o'zimiz ham jalka ketamiz. Qoch! Pulga uchdik-da Sadri, pulga uchdik. Bechora, ha, nima qiladi? Portladi-ku. Nimaga bizga hech omad kelmaydi? Tochkangni yo'q-da Sadri. Megabaytim yo'q. Yo'q, zo'r bo'lib ketsam tortaman o'zim. Yondi. Yo'q, omad keldi. Yo'q, yo'q, omad keldi. Jo'ram, mashina yutib oldim. Qanaqa qilib? Davr bankda Davr Mobile 2 ilovasini yuklab olgandim. 8 ta shartlardan bittasini bajargandim. BYD yutib oldim. Yo'q, faqat BYD yutib oldingmi? Yo'q, iPhone 16 qimmatbaho sovg'alar, pul mukofotlari ham yutib olishing mumkin. Mana ham yutib olsam bo'ladimi, jo'ra? Ha? Aksiya 22 noyabrgacha bo'lib o'tadi. Muncha omadlisan, jo'ra. Endi meni tortib yurasanmi? Nima qilyapsan sen? Zo'r bo'lib ketsam tortib yuraman deganmidim? Ha? Mana seni tortib yuribman. Boringga shukr do'stim. Tort, qattiqroq tort. Qo'yli chosi padron bilan kimagila usta villovada ketamiz a? O'g'lim, nima qilib turibsan? Ya assalomu alaykum aya, nima gap tinchlikmi aya? Jinni, bugun uchrashuvga chiqishing kerak edi-ku. Qanaqa uchrashuv aya? Uchrashuv qochib ketmay nishti qilaylik aya. Qiz kutib qoldi. Oldimga tush hozir. Olma aka bitta uchrashib kelay akajon mana. Ya limakangni ham seni ham. Manga qara qizim, kuyovning oldiga borganda umuman gapirmagan. Jim turgin, xo'pmi? Manga turmushga chiqib baxtli bo'lmoqchi bo'lgan chorsuvli qiz sizmisiz mana? E, rosa kamga bekansiz. U bu joyda choymi, kofemi, poymi ichmaymizmi mana? Ikkita kofe, Sezar salat, makaron palov yemaymizmi mana? Ya silishkim iboli qiz ekansiz, pismiq bo'lib chiqmasangiz bo'ldi mana. Aka yetib keldik. Qani yaxshi qiz, yo'l kiralarni uzatamiz mana. Ya ming bor uzr, kasbim shunaqa o'rganib qolibman-da mana. Sir bo'lmasa o'zingiz nima ish qilasiz mana? Shu sizni nimadir siringiz borda mana. Mayli, adashdim, aya mana keliningiz gapirdi, mana va nihoyat mana. Voy, yaxshi-ku, nima dedi? Завтракni nima yeymiz deb so'rang-da mana. Kelin, завтрак ka nima yeymiz? Sut, qatiq, qaymoq, tvorog. Tvorog yeymiz aya, tvorog onasini nimasi. Voy, tvorog. Ertaga Hamid Sho'llanikiga soat 10da savobi janozaga boraverasan. Yosh qari. Ertaga Hamid Sho'llanikiga savob janozaga. Ye ye, kelinglar, kelinglar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Hamid aka, bandalik ekan. Lekin bitta narsani tushunmadim. Nimaga gul sharla qilib qo'ygansiz? Tor yo'q bola, qanaqa bandalik, nafasingni siqil. To'y qilyapman, qizimni chiqaryapman man, e? Janoza deb eshitdik-ku. Janoza degan bizga. Kim aytgan uni? Uzr, uzr, ming bor uzr. Janoza deb eshitman, to'y ekan. Kayfchilikda endi Saidjon. Hamid Sho'llarnikiga to'y ekan. Janoza emas ekan. Ay. Argentinada tug'ildim, o'sdim. Sen qandaysan, do'stim? Sog'lashashganmi? Voy, muncha asal ekanmi bachacha? Asal bo'lamizda Argentinada tug'ilgandan keyin chirricha. Jiyan, Argentinada tug'ilish qanday ekan? Shunday ekan, oddiy, hammaniki bir xil-ku. O, ona makonim, ota uyim. Yo quiero ver cómo ella no me Endi Argentinada tili xalaqit beryapti-da. Argentinada Messi, Maradona yurtida tug'ildim-da. Yomon ham sevdim-da shu bachachani. Kim shu qiz xola? Ye ye jiyan, qani amakisi bitta kakacha bersin, bitta kakacha bersa kakacha. Серьёз hazil qilay, nima so'rayapsiz? Аргентинский пацан ga shunaqa hazil qiladimi? Yoshni qara yana. Ha, sasga nima siqilyapsan? 25 ga kirdim, ota onamni boqishga bir so'm pulim yo'q. Man tug'ilishim bilan 50 ming dollar ishlab uydagilarga berib qo'ydim. Argentina tug'ilsa 50 ming ishlaysan. Vilayda shu bachachaga. Man seni bachang emasman. Bor yo'qol urib o'ldirib qo'yaman, tushundingmi? O, bu nima bu? Innovatsiyami, xolashka? Jiyan, bunda sen yotasan. Это что это? Kanalizatsiyami bu? Manga bunaqa kanalizatsiya kerak emas. O'zimni kanalizatsiyam bor. Dudu Baby tagliklari Yaponiyada ishlab chiqarilgan. Messi ham, Maradona ham mana shuni kiyishni orzu qilgan. Lekin men kiyib yuribman. 12 soat, 20 soat kiyib yuraman, hech qanaqa namlikni o'tkazmaydi. Balo qazolardan saqlaydi, xolashka. U Yaponiyaniki bo'lsa qimmat emasmi? Ya, ya, bu arzon. Voy, asal bachacham qanimi? Mana maqsad nima, polapon? 150 ta davlatga viza olibsiz-ku, mani ham olib keting. Yoshing nechida sani? 26 da. Mani yoshim 6 oylik chaqaloqman. Ona qilib yuramanmi sani olib ketib? Ona qilib yuraymi, ayt? Ya xolashka, hamma manfaat bilamda. Nimaga Argentinada tug'ildim, Sirdaryoda tug'ilsam bo'lmasmidi, ha? Yo quiero ver cómo ella no menea. Oho, яма ga basharang bilan tushdingmi nima? Ha. Ha, яма lar baxtimizga sovib bo'lsin, ha? Ha? Og'zingga dumba. Яма lar ehtiyot bo'lda яма dan. Ye, janonamiz. Onang nimagur яма bor ekan, falakat urdi-yu. Yomon teshilib. Teshik Jiguli, tem teshik Jiguli. Яма ga tushdingmi? Ha, Ko'rmadimi ko'zing? yo'q-da. Ko'zga qarasin-da. Yoshlarda, yoshlar. 400 dollar bo'ladi, uka. Nima? O'zim mashinani o'zini 300 dollarga oldim-ku, men qanaqa 400 dollar? Bor, xohlasang boshqa joyda qildir, lekin bu yaqin atrofda vulkanizatsiya yo'q. Ha? Ha, bo'pti, qilib ber. Nima qilaysiz? Asbob topchi. Hozir. Вот тебе. Спасибо. Bu sanga. Девочка, завтра можно короткие юбка, а мини-юбка? а? Хорошо. Только Жигули, Жигули сегодня приехали. Мне надо Малибу, Gentra. Девочка, ko'zni yaxshiroq qilsang. Ha? Хорошо. San ham яма ni chuqurroq kovla. Kovladim. Halollab деньги работает. Halollab ol, qizim. Aha, okey. Siz aman deyaptilar-ku, baliqchi. Яма bor ekan-ku. Usta, Gentra tushdi, Gentra. Qani, qani, qani. O, Gentra. Qizni ko'rdimi? Ko'rdi. Яма ga tushdimi? Tushdi. Nega unda Gentra teshilmadi? Bilmayman. Яма ni yashirib kovlab bor yo'qol. Usta, boyagi Gentra aniq teshildi. Aniq teshildimi? Teshildi. Teshildimi? Teshilmabdi-ku. To'xta, Gentra, to'xta. To'xta. Ha, tinchlikmi aka? Yo'lda bitta qizni ko'rdingmi? Ko'rdim. Baloning яма ga tushdimi? Tushdi, ha? Nimaga teshilmayapti? Aka, men Largo shinalarini taqqanman. O'zbekistonga yangi modeli kirib kelgan. Bu ballonlar 4 ta sezonga ham konkret chidab beradi. Juda yumshoq. Germaniya muhandislari tomonidan ishlab chiqarilgan. Zo'r ballon ekan. Bo'ldi ukajon. Pishtek, pishtek bizga ish qolmadi. Qo'limdan kelganicha ko'zimni qisdim. Yana nima qilay? Ya qisding, qisding, zo'r qisding. Shu ko'zimiz qichidida singilcha. Shu ishimizga qiz bolani aralashtirmaylik degandim. Mana baraka ketdi-da. Ustoz, uni яма nima qilay? Yur яма ga ko'maman seni. Bu yoqqa ko'maman, shu o'zing kovlagan яма ga ko'mayman jonim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tualetdan bor ekan. Otang og'ziga. Nima qilyapti bu o'ling tualetda? Ko'ziga gumbacha chiquvdi, shuga tualetga salom ber degandim. Siz ham shu paytda kirasizmi? Boshqa joy yo'qmi salom berishga? O'tirganda ham qilmadi. Ha? Yomon tush ko'rdim. Tezda borib tushingni suvga ayt bolam. Jamolar olib ketadi. Ko'rpachangni qilib qo'ydi. Voy sharmada o'l sen, o'l kap katta bola. Ey. Asoz bolam mana aroqdan 100 gramm ichib yur, tomog'ing shunday yaxshi bo'ladi. Mana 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 uni. Qanday? Dada, bu hayotda hammasi bekor. Onamni urishma. Kim ichirdi bunga? Yashaydi. Yashayli bolasi. Ber, ber, ber. Eshakka yaxshilab jim bersang, orqangdan jaralanib ketadi. To'nqay, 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 to'nqay. Ay, ay tishladi. Egiz tuqqansiz a? Mening ulimga tepki chiqdi. Shuni bir tepib bering. Bo'ldi, gap yo'q. Yo, pirim. Vandamisiz xola nima qilyapsiz?